Assalomu alaykum hammaga. Yana bir kotelimizni o'rnatibdilar. Yana o'zimizni Olchin mahallaga. Bu kotelimiz 200 kvadratlik kotel. Usta, bu necha katcha qo'yildi bu shunda? Hozir 7. 7 точка отопление oldi, ha? Yo 8 точка. Endi 8 точка точка. To'lalar 2dan. Ha. Qattiq bo'lsincha 8 oladi. Ha. Самотёк sistema, ha? Demir turbada o'tildan beri. Ha, choy. Ha, o'zimiz ustalar aytdi, ulamamlar. Necha qizdirish, usta? Kotel qizdirishi. Qizdirisidan gap yo'q, zo'r. Aydınmi? Ya taklif aytdim, sen qilib berdingiz, yaxshi bo'lib turibdi hozir. Shu biz endi Ventilyator bo'yicha. Bu yerdan o'zgartirish kiritdik. Ish ham qo'ydik. Narsani расход ini rasmiy foydasi bor ekan shu vajning ham. Shu o'tib botirak shu video olib o'tayin deb, oyda ishlatib turibmakan deb. Yana kotelimiz. Так. Shu 75-80 aralıqında turibdi yana. Sen yana o'tin bilan qizadi ekan bu. Acaba. Aydınman, rozimisiz bergan pulingizga? Şükür, Allah'a şükür. Gap yo'q. Yana kotelimizin yonishlari ishlatib yonib turibdi, yana ventilyator oston aylanib turadi. Nechaga ko'mir solasizmi, usta, bu? Men azonda 8da solganim shu 2gacha yonadi bu. Kunduz kuni. Bir sutkada 25 kilo yeydi shunda. Endi havo qarab solasiz-ku. Kunduz kuni masalan ozroq qo'yacak bo'lsangiz, bir chelak bilan kun botguncha labirdatib qo'yaverasiz. Tokni ishlatmaysizda eshikni ochib qo'ysangiz, ozroq расход bo'ladi. Shunda obunachilarga tavsiya etasizmi, kotel xoladingizmi? Hech ma bo'ladi shu. Bundan artıq kotel bo'lmaydi. Gaz ham yoqib ko'rdik avvallar misoli. Hozir masalan u odam gazotga bir mehnat baribir yaxshi, zarar yo'q bu. Ko'mir bo'lsin, boshqa bo'lsin, lekin salgina mehnat qilsangiz ham o'tin kerakmi deganda bunga. Ava. Avvallari masalan o'tin bilan alishtirardik, hozir salgina cho'g' bo'lsa, anavi ventilyator alishtirib yuboradi ekan ko'mirni. Ava. Ko'mirni ozgina irrog'ini salgina tina solib yuborib, ustuna to'ldirsangiz ham yonaveradi ekan bu. 4 chelak oladi, 3 chelak, 4 chelak oladi bu. Vaqtida issiqqina o'tiribdi Ha, yalang'och yurganini aytmaysizmi? Tursida yuradilar vallahi moy ko'ylaklarda. Avval Hammaga o'tiradi edik, o'rnimizni ularda. berib zo'rg'a. Bolalar kasal topmaydi. Shukr Allohga. Gap yo'q. Qo'lingiz dard ko'rmasin, usta bola. Rahmat aka, rahmat. Esa obunachilar заказ etaverasizlar bemalol, xohlagan turdagi kotellarni заказ etaveringlar. Газовой kotel bo'lsin, ko'mir kotel bo'lsin. Любой kotelingizni yasab beraveramiz. Yozga qarab 2 ret borsiz, xudo xohlasa. Rahmat, xudo xohlasa. Hozir uylarda bir.